Assalomu alaykum hurmatli подписчик lar, yaxshimisizlar, charchamayapsizlar? Mana navbatdagi klientimizni yuklarini oldik. Bu 3-4 kilometrga ketadi. Xudo xolasa. Kimga shunaqa labo xizmatlari kerak bo'lsa, bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Samarqand shahar va tumanlar bo'ylab laboda yuk tashish xizmatlari bor. Asosiysi hamyonbop. Salomat bo'lasizlar. Kunni kun, tunni tun demay har doim xizmatdamiz. Like, komment, подписка и поделиться qilib qo'yish eslaringizdan chiqmasin. Salomat bo'lasizlar. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, mana klientimizni yukini olib keldik. Холодильник tushirdi. Sartepaga keldi. Mana bu domga keldi. Kimga shunaqa labo xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Samarqand shahar va tumanlar bo'ylab labo xizmatlarimiz bor.